Bugungi mavzuyimiz saodatning 4-sababi hali kelmagan kelajakda qo'yibdir. Insonni bugungi kunini ikkita narsa fasodga uchratadi. O'tmishga bo'lgan pushaymon va kelajakdan bo'lgan xavotir, qayg'u. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Astagfirullah. Ata amrullohi fala tastajiluh. Allohning farmoni kelib qoldi, bas sizlar uni shoshtirmay qo'ya qolinglar. Hodisalarni shoshiltirma, ulardan o'zib ketishga urinma. Axir sen onasini bachadonidagi homilani yetilmasdan avval tug'ilishini xohlaysanmi? Hali non pishib ulgurmasdan turib, uni tandirdan uzib olishni istaysanmi? Ertangi kun yo'q. Hali u yaratilgani yo'q. Uni rangi ham yo'q, shakli ham yo'q, ta'mi ham yo'q, vujudi ham yo'q. Yo'q u. Endi nima uchun uni bugun g'amini qilib, tashvishini qilib, bugungi kunimizni band qilishimiz kerak? Hali uni yaratilmagan musibatlari, gumon qilinayotgan hodisalarni boshimizga kiyib olib, nima uchun bugungi kunimizda g'amga kirishimiz kerak? Ular hali bormi, yo'qmi? Alloh u musibatlarni, biz gumon qilayotgan musibatlarni yaratadimi, yo'qmi? Buni hech kim bilmaydi. Ehtimol odamlar ertaga bo'ladi deb qo'rqayotgan, vahima qilayotgan narsalar ular o'ylagandan ko'ra yengilroq bo'lar yoki undan ko'ra yaxshiroq bo'lar. Muhimi u ertangi kun, g'ayb olamida. U hali yo'q. Shuning uchun yo'q narsani g'amini qilib, bugungi bor kuningni fasodga uchratma, birodar. Ko'prikka yetmasdan turib, undan o'tishlikka urinma. Avval yetib boraylikchi. Ehtimol biz yetib borguncha ko'prik sinib yo'qib ketar. Ehtimol o'ylaganimizdan ko'ra yengilroq o'tib ketarmiz. Axir o'smagan terakka laylak in qurmaydi-yu, birodarlar. Shuning uchun kelajak haqida fikr yuritish uchun aqlga erk berish, g'ayb kitobini ochishga kirishib ketib, keyin kelishi kutilayotgan musibatlarni o'ylab vahimaga kirib qolish shar'an qoralangan ish. Ertangi kun hali yo'q. Kelajakdan qo'rqma. Sen o'ylagan vahima bormi, yo'qmi? Sen bo'lasanmi u kuni, yo'qmi, uni Xudo biladi. Shuning uchun birodarlar, bunday yo'l tutishlik aqlga to'g'ri kelmaydi. Aqlli odamning ishi emas. Odatda suvni ko'rgandan keyin odam o'tigini yechadi oyog'ini yuvish uchun. Suvni ko'rmasdan turib o'ti yechilmaydi. Albatta bu o'rinda birodarlar, ilmga asoslangan, hujjat dalili bor, aniq hisob kitoblari bo'lgan, hisob kitoblari aniq bo'lgan, ilmiy xulosalar bilan aytilgan narsalarga tayyorgarlik ko'rish bu boshqa masala. Masalan, ob-havoni sovuq kelishiga aytilyapti. Bu ilmiy asoslangan, ilmiy dalillari bor gap. Mana siklon kelyapti, bunday bo'ladi, bir yil sovuq bo'ladi. Ko'mirda ertaroq harakatini qilinglar. Uylarda isishlikda paydo bo'linglar deb turib, hujjat dalillangan, ilmga asoslangan, isbot dalili bor xabar bo'lsa, bu kelajak haqida bir o'ylanib, uni tadbirini, chorasini ko'rishlik boshqa masala. Ammo odatda odamlar asossiz o'y-gumonlarga tayanib, vahimalarga beriladi-da, o'zlarini xorlikka ro'baro qilishadi. Bu dunyoda yashayotgan juda ko'p odamlar kelajakdan qo'rqadi. Och qolib ketishidan, kasalga uchrashidan, faqirlikdan, musibatlarning kelishidan qo'rquv bilan yashaydi. Binobarin bugungi kunni boy beradi. O'zi Tavrotda yozilgan ekan, kitoblarda keltiriladi. Tavrotda shunday deyilgan: "Aktsaru ma yuxof la yakun." Odatda odamlar qo'rqayotgan, sodir bo'lishidan qo'rqayotgan, vahima qilayotgan ko'p narsalar bo'lmaydi. Odatda odamlar vahima qilayotgan narsalarning ko'pi bo'lmaydi. Shu karantin arafasida birodarlar qaranglar-da, odam kulgin keladi-da, qilayotgan ishimizni ko'rib turib. Unlar ajiotaj bo'lib ketdi. Keyin nima bo'ldi? Joyiga tushdi. Vahima qilamiz ekanda, Allohga bo'lgan iymonimizning zaifligidan, qazoy qadarga bo'lgan iymonning zaifligidan inson ertaga nima bo'ladi degan vahima bilan, qo'rquv bilan yashar ekan. Ertaga nima bo'ladi? Aniq bilasizlar nima bo'lishini. Nima bo'ladi ertaga? Alloh aytgani bo'ladi. Bilasizlarmi shuni? deb qo'yasiz, hech qanday chorangiz qolmaganda, lekin bu gapingiz o'ziga taskin bermaydi. Demak, iymon zaif,
qadarga bo'lgan iymon sus. Ana shu odamlarning ko'pchiligi ana shu qo'rquv bilan yashaydi-da, naq bugungi kunni fasodga uchratadi. Bunday o'y tashvishlar shaytoniy madrasaning bergan ta'limi. Qaytaraman, bu o'y tashvishlar shaytoniy madrasaning bergan ta'limi. Natijasi Alloh azza va jalla Qur'onda marhamat qiladi. Astagfiru billah. Ash-shaytonu ya'idukumul faqr va ya'murukum bil fahsha vallohu ya'idukum maghfiratan minhu va fadla. Shayton sizlarni kambag'al bo'lib qolishingizdan qo'rqitadi va fahsh ishlarga buyuradi. Infoq ihson qilishdan kim to'sadi? Shayton to'sadi. O'zingchi deydi. Ehtiyot qilib olib qo'y, o'zingga kerak bo'ladi. Tomga olib chiqib qo'y. Kulasizlar-a? Tomga chiqingda juda ko'p narsa bor, kerak emas. Kimdir muhtoj shunga. Yangi qurilgan oilalar bor, gazi yo'q, xaladeni sizda turibdi, duxovkasi yo'q, pechkasi yo'q, turibdi. Podvalga tushingda juda ko'p kerak emas narsa turibdi. Kerak bo'lib qoladi. Kerak bo'lib qoladi. To'g'ri aytyapmanmi? Esingizdan ham chiqib ketgan o'sha narsa, chiqib qarangda tomda mana bu ertaga borib turib. Shayton kambag'al bo'lib qolishidan qo'rqib, sizlarni fahshga va munkarga, gunohga buyuradi. Endi Alloh nimani va'da qiladi? Vallohu ya'idukum maghfiratan minhu va fadla. Alloh sizlarga o'z tarafidan mag'firat va fazlu karam, boylik va'da qiladi. Kelajakdan xavotirga soladigan narsa shaytonning vasvasasi. Ammo Alloh azza va jalla o'zi tomonidan fazlni va'da qilyapti, mag'firatni va boyligini va'da qilyapti. Alloh taolo aytayapti, birni bersang 10 ni olasan. Birni bersang 700 qilib yozaman savob deyapti. Lekin iblischi bu narsani qilmaslikka chaqiradi. Bunday odamlarni ko'p yig'lab yashaydi. Nima uchun yig'lab yashaydi? Chunki ertaga och qolishi mumkin, kasal bo'lib qolishi mumkin, 100 yildan keyin olam unday bo'lishi mumkin, bunday bo'lishi mumkin. Mo'min odamni bu masaladagi e'tiqodi qanday bo'ladi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Va alam annama axtoka lam yakun liyusibaka." Bilginki, nima seni chetlab o'tgan bo'lsa, seni qo'lingga kelmagan bo'lsa, o'tib ketgan bo'lsa, bilginki taqdirda shu narsani seni qo'lingga kelishi yo'q edi. Kelmadimi? Demak, peshanangda yo'q edi ekan. Va ma asobaka lam yakun liyuxtiyaka. Endi seni ustingga nima kelgan bo'lsa, taqdirda shuni kelishi yozilgan edi. Yozilgan edi, dod desang ham, faryod desang ham keldi. Mana mo'minning e'tiqodi shunday. Alloh yozgan bo'lsa odamlar qo'rqib vahima qilayotgan narsani ustimizga kelishini, biz har qanday hiyla chora qilmaylik, baribir keladi. Endi agar yozmagan bo'lsa, kelmaydi. Shuning uchun musulmon odam ertaga unday bo'lar ekan, indinga bunday bo'lar ekan degan vahimalarga e'tibor qilmaydi. Birodalar, taqdir. Osmonlar va yer yaralmay turib, bandalarning taqdirlari 50 ming yil avval yozib qo'yilgan. Taqdir qalami yozib bitganidan keyin 50 ming yil o'tib osmon bilan yer yaralgan. Tushunyapsizlarmi? Hali osmon yo'q edi, hali yer yo'q edi, hamma narsa bitilgan. Unda yozilgandan oshig'i ham bo'lmaydi, kami ham bo'lmaydi. Taqdir birodarlar, vasf bilan yozilgan, hukm bilan yozilgan. Vasf bilan yozilgan degani inson ana shu taqdirdagi vasf bilan yozilgan narsaga ta'siri bor. Hukm bilan yozildi degan qismiga ta'siri yo'q. Katabahu bil vasf la bil hukm deydi Imom Azam Fiqhul Akbarda. Bir insonning iymonli yoki iymonsiz bo'lishligi vasf bo'lib yozilgan. Ya'ni iymon yoki kufrni tanlash insonning ixtiyorida edi. Bu tomoniga inson ta'sir o'tkaza oladi. Uni oldida ixtiyor bor. Ammo hukm bo'lib yozilgan taqdir qanaqa taqdir? Erkak ayolligingiz, qaysi zamonda, qaysi makonda tug'ilishingiz, ko'zingiz rangi, bo'yingiz, sochingiz qalinligi, siyrakligi, bu hukm bo'lib yozilgan taqdir. Demak, taqdir hukm bo'lib yozilgani bor, vasf bo'lib yozilgani bor. Vasf bo'lib bilan yozilganiga biz qo'limizdan kelgancha sababini qilamiz, duo qilamiz, u yog'i Allohdan. Hukm bo'lib yozilganiga biz hech qanday ta'sir o'tkaza olmaymiz, birodarlar. Ma'qulmi?
hayoti o'zini qo'lida bo'lmagan odam, hayoti o'zini qo'lida emas. Birovning qo'lida. Masalan, qulni oling. Qulning ixtiyori uning hojasini qo'lida. Uni tasarruf ham hojasini qo'lida. Endi bu qul o'zini ishi ustida g'am qilib siqilishligini foydasi yo'q. Chunki nima deb o'ylamasin, baribir hojasini aytgani bo'ladi. Undoq qilaman, bundoq qilaman deb reja tuzaveradi, qulini hojasi sotib yuboradi, bo'ldi. Ko'ring-da. Bu qul nima deb g'am tashvish qilmasin, nimalarni o'ylab fikr qilib yurmasin, farqi yo'q. Chunki ertaga hojasi sotib yuborsa, tamom, bu rejalari hech narsa bo'lmay qoladi. Bundan tashqari, birodar, ertani g'amini qilyapsan, kelajaging haqida xavotir qilyapsan, o'zing bormisan, yo'qmisan, shuni o'ylab ko'r. Kelajak haqida g'am qilib bo'lar ekanmi? Bo'ladi. Bo'ladi. Siz ta'sir o'tkazadigan ishlarga ajoyib gaplar bor, birodarlar. Bugungi kunini haqqini to'laligicha ado qilgan insongina o'zining kelajagidan yaxshiligini umid qilishi mumkin. Diqqat qilinglar, qaytaraman. Bugungi kunining haqqini to'laligicha ado qilgan insongina o'zining kelajagidan yaxshiligini umid qilishi mumkin. Hech narsa qilmasdan yaxshi bo'lib ketadi bu yoq, Xudo xolasa desa bo'lmaydi. Sen o'zingga bog'liq bo'lgan ilmni ol. Yosh yigit bo'lsang, hunarni ol, mehnat qil. Hunar o'rgatgan ustozingni rozi qil. Ilm o'rgatgan ustozingni rozi qil. Ularning muhabbatini qozon. Sendan sidq dildan rozi bo'lgandan keyin sen kelajakdan yaxshilikni umid qilishga haqqing bor. Astagfirullah. Qul innal amra kulluhu lillah. Ayting, hamma ish Allohga oid. Hamma ish kimning qo'lida? Allohning qo'lida. O'zini qachon o'lishini bilmaydigan odam erta indinni g'ami bilan ovora bo'lmasin. O'zini qachon vafot etishini bilmaydigan odam yo'q narsa bilan o'zini mashg'ul qilishi mumkin emas. Birodar, kelajakdan xavotirga tushma. Qazoga rozi bo'l. Chunki Allohning aytgandan boshqa hech narsa bo'lmaydi. Bu musulmonning aqidasi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Uhud g'azotida ana shu 50 ta kamonchi tushib ketganligi sababli mag'lubiyatga uchradilar. Musulmonlar mag'lub bo'lishdi. 3 kun o'tib Alloh tomonidan buyruq bo'ldi, mushriklarni quvib orqasidan chiqinglar. Hamroul Asad degan joyga Rasululloh qo'shini bilan chiqib borib turdilar. Mushriklar yengdik deb xursand bo'lib ketishdi, lekin yarim yil yotganda qarasa hech narsa qilishmabdi. Rasulullohni qatl qilishmagan, hech qanday g'anima olishmagan, Madinaga bostirib kirishmagan. Endi orqaga qaytamiz deb turgan paytda Alloh tomonidan buyruq bo'ldi, musulmonlar Hamroul Asadga chiqib borishdi. Aksariyati jarohatlangan. Shunda Alloh tomonidan buyruq keldi, musulmonlar Hamroul Asadga borib turdi. Quraysh mushriklari musulmonlar 3 kunda o'zini to'g'rilab, qo'shin bilan chiqqanligini ko'rib qo'rqishdi. Musulmonlar qaytib ketsa, bular ham ketib yorishsa, shu maqsadda bir odamni yuborishdi. U yuborgan odami kelib, Payg'ambarimiz Qurayshning ahvoli qanaqa deganida, u Rasulullohni qo'rqitish uchun, musulmonlarni qo'rqitish uchun odamlar ko'payib, katta qo'shin jamlab, yana ustinglarga kelyapti, qo'rqinglar dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hasbunallohu va ni'mal vakil dedilar. Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan va qalu hasbunallohu va ni'mal vakil. Unday zotlarga ayrim kimsalar Quraysh odamlari sizlarga qarshi sanoqsiz lashkar to'plagan, qo'rqingiz deganlarida bu gap ularning iymonlarini ziyoda qildi va bizga yolg'iz Allohning o'zi kifoya. U zot eng yaxshi ishonchli vakildir. Birodarlar, bizning shiorimiz shu. Kelajakdan bizga yoqmaydigan xavotirli, vahimali xabarlar, sharpalar eshitilsa, hasbunallohu va ni'mal vakil deymiz. Bizning hisobimiz Allohning qo'lida, uning o'zi naqadar zo'r vakil. Yana qaytaramiz. Tavrotda aytilgan: "Aktsaru ma yuxof la yakun." Odamlar sodir bo'lishdan qo'rqayotgan narsalarning ko'p qismi bo'lmaydi. Xo'p, vahimali, xavotirli xabarlar keldi. Nima qilish kerak? Undoq bo'larmish, bundoq bo'larmish. Avvalambor birodar, shoshilma. Xotirjam bo'l, siqilma.
Chunki hozir aytganimizdek, bunaqa vahimalarda ko'pi bo'lmaydi. Olimlardan biri aytgan edi, yozilgan bo'lsa qayoqqa qochay, yozilmagan bo'lsa nimadan qo'rqay? Agar taqdirdagi yozuvni kimdir o'zgartirishga qodir bo'lganida odamlar istashardi shu odamni. Minglagan yillar odamlar qidirib bir kun topishar edi. Xo'p, endi taqdirni o'zgartiradigan birorta odam yo'qmi? Nima deyish kerak unda? Astagfirullah va ufawwidu amri ilalloh innalloha basirun bil ibad. Men o'z ishimni Allohga topshirurman, zero Alloh bandalarni ko'rib turuvchidir. Yodlab olinglar shuni ukalar. Va ufawwidu amri ilalloh. Men o'zim ishimni Allohga topshiraman, albatta Alloh bandalarni ko'rib turuvchidir. Shu gapni gapirgan kishi Fir'avn xonadonidan bo'lgan odam edi, iymonini yashirib yurgan edi. Shu kishining so'zi bu. Men ishimni Allohga topshiraman, albatta Alloh bandalarni ko'rib turuvchidir. Oyatning davomini qarang. Fawaqahullohu sayyiati ma makaru. Alloh uni boyagi iymonini yashirgan mu'minni ularning yomon makr hilalaridan saqladi. Fir'avnning yaqinlaridan bo'lib turib, iymonini yashirib, Allohga ishimni topshirdim dedi, Fir'avnning yomonligidan Alloh saqladi uni. Kelajak haqida bo'ladigan har xil qalbingga yoqmaydigan gapni eshitganingda, birodar, sen aytkinki, men o'z ishimni Allohga topshirurman, zero Alloh bandalarni ko'rib turuvchidir. Shuning uchun ertangi kunda kelguncha o'zini holiga tashab tur, birodar. Uni xabarlarini so'rab surishtirma. U bilan ovora bo'lmay tur. Chunki sen buguning bilan ovorasan. Hali kelmagan kunni, yo'q kunni g'amini o'zing uchun boshingga kiyib olma. Hali quyoshi ko'tarilmagan kunni g'ami bilan bugungi kunni band qilgan kishining ishi qiziq emasmi? Ikkita narsa insonni bugungi hayotini fasodga uchratadi. O'tmishiga pushaymon yeyishi, kelajakdan xavotir qilishi. Hali kelmagan kunni g'am qilishdan ehtiyot bo'l. Saodatning shartlaridan 4-si hali kelmagan kelajakni o'z holiga qo'yib tur. Assalomu alaykum va rahmatulloh.